Kunlar isishi bilan insonlar ayron ichishni boshlaydi. Ayronni siz bilgan top 5 ta yoki bilmagan ma'lumoti. Ayron inson organizmida o'ta muzdek holatda kirishi jicha noto'g'ri. Sababi o'tayotganda tomoq yoki oshqozon ichak hazm sistemasiga ta'sir qilishi mumkin. Ayronni me'yoriy holatda ichish quyidagi 5 ta yaxshiliklarga olib keladi. Birinchisi, immunitet va immunitet tizimini ishlash faoliyatiga yordam beradi. Ikkinchisi, ichakning mikroflorasini yaxshilaydi va ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Uchinchisi, ayollarda bu homiladorlik vaqtida toksikoz, ya'ni qayd qilish yoki qayd qilishga moyilligi borni yaxshilaydi va bolaga kalsiy yetkazib berishni ta'minlab beradi. To'rtinchisi, ayron organizm issiq kunlarda terlab chiqarilgan mikrolitlar, elektrolitlar yoki shu kabi organizm uchun kerakli moddalarning o'rnini to'ldiradi va chanqoqni tabiiy yo'l bilan bosadi. Beshinchisi, ayron bu inson organizmi uchun yagona zararsiz ichimliklar turiga kiradi. Azizlar, sizlar balki buni bilardinglar, balki bilmasdinglar. Mana ushbu reelsdan keyin ushbu ma'lumotlarga ega bo'ldinglar. Videoni ayronni sevib ichadigan yoki siz bilan bo'lishib ichadigan do'stingizga ulashib qo'ying. U ham siz bilgan yoki bilmagan ma'lumotlarni bilib olsa, sog'lig'iga zarar qilmaydi.